Xitoy rahbari Rossiyaga kutilganidan ertaroq tashrif buyuradi Reuters. Xitoy rahbari Si Szinpin kelasi haftada hamkasbi Vladimir Putin bilan uchrashuv uchun Rossiyaga borishni rejalashtirmoqda. Bu haqida manbalarga tayanib Reuters xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, tashrif rejalashtirilgan vaqtdan ertaroq amalga oshiriladi. Xususan Xitoy rahbarining Moskvaga safari haqidagi gap-so'zlar Pekin Ukrainada tinchlik o'rnatish uchun vositachilik qilishni taklif qilgandan so'ng paydo bo'lgan. Bu Rossiyaning Xitoyni diplomatik qo'llab-quvvatlash sababli G'arbda shubha uyg'otgan. Rossiyaning TASS agentligi 30 yanvar kuni Putin Si Szinpinni bahorda mamlakatga tashrif buyurishga taklif qilganini yozgan. The Wall Street Journal esa Moskvaga tashrif aprel yoki may oyining boshida bo'lishi mumkinligini ma'lum qilgan. Fevral oyida Putin Moskvada Xitoyning yuqori martabali diplomati Wang Yi'ni qabul qilgan. Fevral oyi oxirida Pekin Ukrainani inqirozini siyosiy yo'l bilan hal qilish bo'yicha o'z pozitsiyasini e'lon qildi. U barcha mamlakatlar suverenitetini hurmat qilish, sovuq urush mentalitetiga vodidan voz kechish va harbiy harakatlarni to'xtatish taklif qilingan 12 banddan iborat rejani o'z ichiga oladi. Bir necha kun avval AQSh davlat kotibi Antony Blinken Washingtonda Xitoy hukumati Rossiyaga qurol-yarog va o'q-dorilar yetkazib berishni rejalashtirayotganini ko'rsatuvchi hujjatlar borligini aytgan edi.